Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Islomiy davlat. Terrorizmga qarshi kurashda yangi palla. Clinton Obamani tanqid qilmoqda. Nega? Colorado shtatiga sayohat. O'zbekistonlik talabalar davrasida. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Qo'shma Shtatlar Iroqda Islomiy davlat guruhiga qarshi havo hujumlarini davom ettirmoqda. Lekin ularni butkul yengib bo'ladimi? AQSh mudofaa vaziri Chuck Hagel dediki, avvaliga o'zini Iroq va Shom Islomiy davlati deb atagan, keyinchalik qisqacha Islomiy davlat deb yuritilayotgan tashkilot terror guruhlarining ichida eng mustahkami, harbiy jihatdan juda puxta. Ekstremistlar internetga qo'ygan videoda haqiqatda amerikalik jurnalist Jeyms Foli qatl etilgani tasdiqlandi. Terroristlar uni ozod etish uchun 130 million dollar talab qilgan. Mudofaa vaziri Chuck Hagelning aytishicha, shu yoz boshida Foli va garovdagi boshqa odamlarni qutqarish uchun maxsus kuchlar yuborilgan. Biroq harbiylar manzilga yetib borganida garovdagilar u yerda topilmagan. Islomiy davlat dedi vazir, qonxo'rlikda Al-Qoidadan o'zib ketgan. Bu shunchaki terrorchi tashkilot emas, o'ta radikal mafkurasi, harbiy tayyorgarligi va yaxshi moliyalangani bilan ajralib turadi. Juda mustahkam tizim. They are tremendously well funded. Oh, this is beyond anything that we've seen. Iroqdagi jihodchilarni harbiy kuch bilangina yengib bo'lmaydi. Diniy mazhablar bir yoqadan bosh chiqarish kerak, deydi vazir. AQSh qurolli kuchlar qo'shma shtabi rahbari Martin Demsi ular Suriya va Iroqda in qurganini aytadi. Hozir Suriya va Iroq orasida chegara yo'q hisob. Jangarlarni har ikki tarafdan siqib chiqarish kerak. Mintaqada koalitsiya tuzilmasa bo'lmaydi. Damashq va Bag'dod o'rtasidagi katta bir hududda yashovchi, o'zini haqsiz tahqirlangan hisoblovchi 20 million sunniy aholi ekstremistlarni rad etsagina Islomiy davlatni mag'lub etish mumkin. Pentagon rahbari bu guruhni yovuz bir kuch deya ta'riflaydi. Unga qarshi kurash uzoq davom etishini aytadi. We are pursuing a long-term strategy. Strategiyamiz ham uzoq muddatli bo'ladi. Jangarlar ayni damda yangi hujumlarga hozirlanmoqda. Videoda jurnalist Jeyms Folining yonida turgan qora niqobdagi shaxs Londoncha aksent bilan so'zlaydi. Bu shundan dalolatki, Islomiy davlat safida xorij fuqarolari bor. Masalan, Avstraliya hukumati 150 fuqarosi jihodchilar safida ekanini ma'lum qildi. Just goes to show that terror xurujlari olis bir joyda emas, o'zimizning shaharlarda ham ro'y berishi mumkin. Fuqarolarni ogohlikka da'vat etaman. Yevropada ko'pchilik xorijdagi mojarolarga aralashishni istamaydi. Biroq ekstremistlar begunoh odamlarni qatl etayotgani ommi kayfiyatini o'zgartirishi mumkin. Amerikada ham shunday. There is growing alarm. Islomiy davlatning vahshiyona jinoyatlari dunyoni larzaga soldi. Bu albatta hukumatlarni birgalashib chora ko'rishga undaydi. Qo'shma Shtatlar Suriyadagi jangari manzillarini ham havodan nishonga olish haqida o'ylanmoqda. Xoh xorijda, xoh vatanda bo'lsin, fuqarolarimiz xavfsizligini ta'minlash uchun barcha chorani ko'ramiz, dedi prezident Obama. Prezident Barak Obama va sobiq davlat kotibasi, sobiq senator, sobiq prezidentning rafiqasi Hillari Clinton o'ziga xos rishtalarga ega. Yaqinda Clinton xonim prezidentni tanqid qilib hammani hayratga soldi va xolanki uning o'zi Obama qo'li ostida ishlab ketgan.
Ular do'st va ittifoqchi bo'lishdan avval siyosiy raqib edi. Ammo 2008-yilgi prezident saylovlarida g'alaba qilgan Barak Obama davlat kotibi lavozimiga Hillary Clintonni tanlagani ko'pchilikka ma'qul bo'lgan. 2016-yili Oq uy uchun poygada sobiq vazira asosiy da'vogarlardan deb ko'riladi. Kitobining taqdimotida Clintondan Obamani tanqid qilgani haqida so'rashdi. Ikkimiz ham Amerika qadriyatlari, manfaatlari va xavfsizligi uchun jonimizni berishga tayyormiz. Do'stlar orasida ham farqli qarashlar bo'lishi tabiiy. Uning qo'lida ishlaganimdan faxrlanaman. Oq uy tarqatgan bayonotda ham murosa ohangi seziladi. Oq uy vakili Erik Shults. Ba'zida fikrlar bir joydan chiqmasa-da, mamlakatimiz yuzlashib turgan aksar muammolar bo'yicha ular ham fikr. Obama Clintonni maslakdosh deb biladi. U bilan do'stligini qadrlaydi. Agar Clinton prezidentlikka harakat qilsa, oradagi tafovutlar haqida hali ko'p eshitamiz, deydi siyosatshunos Thomas Mann. Clinton tashqi siyosatda dadilroq harakat qilish tarafdori. Nazarimda u bu boradagi fikr qarashlarini ochiq bayon qildi, xolos. Buni saylovga tayyorgarlik deb aytmagan bo'lardim. Respublikachilar ham Clintonga munosib raqib izlamoqda. Ularning safidan kim maydonga chiqishi ma'lum emas, deydi siyosiy sharhlovchi Jon Fortier. Respublikachilar Clinton nimaga qodirligi, uning kamchiliklaridan xabardor. Muhimi, ular orasida Clintonchalik shuhrat qozongan, u bilan teng bellasha oladigan nomzod bormi? Prezident poygasiga hali vaqt bor. Noyabrda o'tadigan kongress saylovlariga esa oz qoldi. Ham Obama, ham Clinton demokrat safdoshlarini qo'llab yo'lga chiqishadi, deydi Thomas Mann. It's especially the case ustunlik respublikachilar tomonida, chunki prezidentning reytingi past, xalqning iqtisodiy vaziyatdan ko'ngli to'q emas. Ko'pchilik Obamani ayblaydi. Prezident ham ichki, ham tashqi siyosiy masalalar bilan band. Missouri shtatida politsiya qora tanli bir o'smirni otib o'ldirganidan beri to'polonlar tinmaydi. Iroqda esa AQSh havo kuchlari ekstremistlarni nishonga olmoqda. Jim Malone, Shohruh Hamro, Washington. Qo'shma Shtatlarning O'zbekistondagi elchisi George Kroll shu kunlarda vazifasini yakunlab Qozog'istonga otlanmoqda. Toshkentdan keyin endi u Ostonada yangi elchi bo'ladi. Diplomat bilan elchilik sirlari, O'zbekistondan olingan saboqlar haqida gaplashdik. Tafsilotlar saytimizda amerikaovozi.com sahifasida. Eslatib o'taman, bu sahifamizda O'zbekiston va Amerika orasidagi rishtalar, Markaziy Osiyo davlatlari va Vashington orasidagi munosabatlarni yaqindan yoritib boramiz. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Amerika manzaralari telejurnali. Amerika siyosati va hayoti. Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Telejurnalimiz davom etadi. Missouri shtatining Ferguson shahridagi to'polonlar omma va politsiya orasidagi taranglikni aks ettirdi. Irqchilikka qarshi namoyishlarda tartibni buzganlikda ayblanib, o'nlab odamlar hibsga olindi. Vaziyat keskinlashgach, Missouri shtati gubernatori Jenkinson Milliy gvardiyani yordamga chaqirdi. Milliy gvardiya esa bu mamlakatda armiya degani emas. O'nlab odamlar yerda yotibdi, azobda. Ularga qarab albatta joningiz achiydi. Gap shundaki, bu soxta manzara. Tabiiy ofat sahnalashtirilgan. Hamma yoq vayrona. Eng dahshatli hollarga duch kelinganida, to'fon, zilzila yoki biror bir boshqa halokat yuz bergan taqdirda, aholiga yordamni Milliy gvardiya degan tizim yetkazadi. Hozir ko'rayotganingiz eng og'ir ahvol, masalan. Ernest Gilbertning kundalik ishi farroshlik. Ishim artish, supurish va aholi bilan muloqot qilish.
Yozning 2 haftasi va oyda 2 marta dam olish kunlarida u harbiy kiyim kiyib xizmatga chiqadi. Gilbert Iroqdagi urushda qatnashgan, vatanga qaytgach ko'ngilli xizmatga kirgan, Milliy gvardiya safiga. Xalq xavotirsiz yashasin deymiz. Milliy gvardiya chet eldagi urushlarga jalb etilgan davrlar bo'lgan. Biroq uning asosiy ishi vatanda fuqaro xavfsizligini ta'minlash, favqulodda hollarda qutqaruv ishlarini olib borish, o'z formasi, shiori va vazifalarga ega. Amerika bo'ylab 460 ming ko'ngilli xizmatchi bor. Har bir shtat o'z gvardiyasiga ega. Ferguson shahridagi urug'itni bostirish uchun ham ular chaqirildi. 9-avgust kuni oqtali politsiyachi qora tali o'smirni qurolsiz fuqaroni otib o'ldirgach, norozilik namoyishlari avj oldi. To'polon qonli tus olmasin deb Milliy gvardiya safarbar etildi. 4 kun ichida vaziyat o'nglana boshladi. Qaltis sharoit va qaltis ish dedi zobitlar. Biror shahar yoki qishloqda tartibsizlik yuzaga kelib, vaziyat izdan chiqsa, Milliy gvardiya bir zumda yetib boradi va muammo bilan shug'ullanadi deb o'ylamang. Gap shundaki, mahalliy politsiya ishini uddalashi kerak. Ular zarur vosita va salohiyatga ega. Jamoatchilik bilan ishlay olishi lozim. Missuri shtati gubernatori Jay Nixon dediki, Milliy gvardiya politsiyaga yordam berish uchun keldi. Omma g'azabda edi. Politsiyaga qarshi nafrat kuchli bo'lib turgan damlarda zo'ravonlikning oldini olish kerak edi, dedi gubernator. Portlovchi moddalar otilayotgan edi. Qon to'kilishi mumkin edi. Afsuski, qon baribir to'kildi. To'polonlar hozir tingandek. Ferguson shahrida hozir vaziyat ancha tinchlangan, odamlar ishga, tirikchilik tashvishlariga qaytmoqda. Lekin adolat talabi so'nmagan. So'nmaydi ham, deydi omma. Boshqa fergusonliklar kabi Maldon Moffitt ham atrofga qarab jim tura olmadi. Har kuni u yerga chiqib gapiraman. Politsiya kuzatuvi ostida u va boshqa namoyishchilar ko'chaga chiqib, Michael Brown ishida adolat talab qilyapti. Qurollanmagan o'smir bu yerda oq tanli politsiyachi tomonidan otib o'ldirilgan edi. Keyin esa namoyishlar qonli to'qnashuvlar boshlanib ketdi. Mulk o'g'irlandi, talon-taroj qilindi. Endi esa bu joyda namoyishlarni tinchlantirib, adolat topishga intilganlar yig'ilyapti. Odamlar qo'zg'olon ko'tardi, hammamiz birga ko'chalarga chiqdik. Bu mening ham mahallam. G'arbiy Florisan ko'chasi Amerika xalqining irq, tengsizlik va adolat haqidagi bahs munozaralarga guvoh bo'ldi. Binolarga qattiq ziyon yetdi, tinimsiz to'polonlar. Ammo namoyishchilarni qo'llayotganlar ham ko'payganini payqash mumkin. Politsiya va fuqarolar o'zaro ishonchni tiklab, g'azab kayfiyatini tinchlantirmoqchi. Politsiya meni faqat irqim sababli chetga tortib, hech qanday asossiz so'roq qildi. Men bilan qo'pol gaplashdi. Ammo men qora tanli erkak sifatida hurmat bilan muomala qilishni yaxshi bilaman. Ko'chaga chiqib hamma yoqni ostin-ustun qilish yaramaydi. Politsiya zo'ravonliklarni chetdan kelgan guruhlar boshlab berganini ta'kidlaydi. Fergusondagi namoyishchi Weston Suber ham namoyishlar paytida bunga guvoh bo'ldi. Orqamda bir odam inqilob deya baqirib keldi. So'ngra yur oldinga, itar deb baqira boshladi. Ular bizni politsiya bilan to'qnashtirmoqchi bo'ldi shekilli. Xalqaro Amnistiya inson huquqlari tashkiloti politsiyani ortiqcha qattiqqo'llik ishlatganlikda ayblayapti. Namoyishchilar huquqlarini himoya qilyapti. Albatta, politsiyachilar o'zini himoya qilishi kerakligini tushunamiz. Ammo ular tahdidga qarab, shunga mos harakat qilsin. Bir necha odam qonunni buzsa, hammaning huquqi toptalmasin. Meldon Moffitt adolatsiz hibsga olingan namoyishchilardan biri ekanini aytadi. Aslida politsiya bizni gijgijladi. Oldimizga miltiqlar bilan kelib, yuzimizga chiroq tushirib, qarab bizni itardi. Boshqa yerga haydadi. Vaholanki biz namoyish qilayotgandik xolos. Politsiya jamoatchilik va bizneslarni himoya qilayotganini aytadi. Moffitt esa adolat izlayapman deydi. Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi. Kunda
Amerikalik radio eshitirishlarimizni istagan paytingizda saytimiz amerikaovozi.com da tinglashingiz mumkin. Dunyo bo'ylab parabolik antenna orqali eshitsangiz bo'ladi. Qirg'iziston va Afg'onistonda, xususan Bishkekda va Samangonda FM to'lqinlaridamiz. Zarur ma'lumotlar ekranda va internetdagi sahifamizda. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Denver, Colorado shtati, o'zbek talabalar. Kaliforniyada suv taqchil. Baltimorda suvni tozalaydigan charxpalak ishlaydi. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Colorado shubhasiz Amerikaning eng so'lim shtatlaridan biri. Haybatli tog'lar, qalin o'rmonlar, tiniq ko'llar va tez oqar daryolar. Lekin har bir joyining fayzi uning odamlarida. Hamkasblari Modil Ro'zaliyev va Nasiba Toqir shu kunlarda Colorado shtatida safarda bo'lib qaytishdi. Turkum lavhalarimizning birinchi qismi bu shtatda bilim olayotgan Markaziy Osiyolik, xususan O'zbekistonlik yoshlar haqida. Dunyoning qay bir chekkasiga bormang, Markaziy Osiyoliklarni, O'zbekistonliklarni topasiz. Colorado shtatining Denver shahri ham bundan mustasno emas. O'zbekistonlik yigit-qizlar bilim izlab dunyo kezyapti. Mamlakatini, madaniyatini tanishtiryapti. Denver shahridan ana shunday vatandoshlarni izlab topdik. Ular Colorado Heights universiteti talabalari. Colorado Heights universiteti xususiy, katta bo'lmagan o'quv dargohi. Talabalarning yarmi amerikaliklar, qolgani xorijiy davlatlardan. 30-35 nafari Markaziy Osiyodan. Jami studentlar soni 500 dan oshmaydi. Bu bejiz emas, dedi qabul komissiyasi vakili Marina Nachevnaya. Многим нашим студентам это очень нравится. Университетнинг кичиклиги талабаларга ёқади, чунки ҳеч ким омма орасида йўқолиб қолмайди. Ўқитувчиларимиз студентларнинг исмини, кимлигини, қаердан эканини билади. Улар билан яқиндан ишлайди. Талабанинг инглиз тилидан ёки масалан маркетинг соҳасида билимини чарҳлашда ёрдам беради. Ҳар бири билан алоҳида ишлайди. Синфлар катта эмас, ҳар бирида ўрташа 15 талаба. Marina Colorado Heights universitetida ham bakalavrlik ham magistrlik ilmiy darajasini olib, Tojikistonlik Mavjuda Obidjonova kabi shu yerning o'zida ishga qabul qilindi. У нас есть 3 программы. Universitet 3 dastur taklif etadi. Birinchisi ingliz tilidan intensiv kurslar, ikkinchisi xalqaro biznes sohasi bo'yicha bakalavrlik, uchinchisi xalqaro biznesni boshqarish sohasi bo'yicha magistrlik. Magistratura 4 yo'nalish bo'yicha mutaxassislarni tayyorlaydi. Sog'liqni saqlash bo'yicha management, ekologiya bo'yicha management, hisobchilik va korporativ moliya. Ingliz tilidan 1 yillik kurslar narxi oyiga $470. Agar til asoslarini bilib, uni charxlamoqchi bo'lsangiz, yozda 4 oylik qisqa kurs. Bakalavriat yiliga o'rtacha 5000, magistraturada o'qish esa $10,000 tushadi. 1896-yilda katolik qizlar maktabi sifatida tashkil topgan Loretto Heights akademiyasi keyinchalik kollej deb atalgan. 2009-yilda Colorado Heights universiteti nomini oldi. Ilmgohga Yaponiyadagi ta'lim jamg'armasi egalik qiladi. 50dan ortiq mamlakatdan kelgan talabalar orasida o'zbekistonliklar ham bor. Azamat Allayev asli Samarqanddan. Amerikada 8 yildan beri yashaydi. U ham biznes boshqaruvi sohasida shu universitetda avval bakalavr bo'ldi. Hozir esa magistraturaning birinchi kursida o'qiyapti. Bu yerda o'qish albatta oson emas. Endi avvalambor tilni yaxshi bilish kerak, endi o'qishni yaxshi o'qib tushunib ketaman desangiz, endi O'zbekistonga qaraganda menimcha shu ikkalasi bir xil qiyinligi. Endi o'zini yaxshi tomonlari ham bor bu yerda, endi dam olish paytlari, shu har xil sharoitlar bor bu yerda dam olishga, har xil
спорт кружоклары, бассейн, футбол, хама нәрсе бар. Ләкин уйга вазифа жуда көп берди. Уйга вазифа көп беришади. Шу камида 2-3 саат уйда бабир шугылланыш керек. Инде оқса болады, ләкин болады. Яхшы мәлімләре, бар профессорлары яхшы түшүнмәсе түшүндүрәди яна. Hammaning ham Amerikada o'qishga qurbi yetmaydi. Toshkentlik Timur Egamberdiyev o'z tajribasidan kelib chiqib, ana shunday insonlarga maslahat beradi. Если вы переводитесь, например, со школы и в вашей школе у вас были хорошие оценки, то университет может вам дать скидку. Agar maktabni yaxshi baholar bilan tamomlab, bu yerda o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz, universitet 20% gacha chegirma berishi mumkin. Bu o'qish narxini tushiradi. O'quv yili davomida universitetda qisman ishlasa ham bo'ladi. Oyiga $600 kundalik xarajatlarini qoplash uchun yaraydi. Yozda esa to'liq stavkada ishlab, oyiga $1200 qilsa bo'ladi. Mahmud Tohirov ham Samarqanddan 8 oydan beri Colorado Heights universitetida o'qiydi. Bu universitetning yaxshi tomonlari mana 8 oydan beri уже ko'ryapman. Профессорлары, мана бу академик стаф, умуман ишлейдиган одамлар мана шу ердаги атмосферасы жуда бошқача ўзимизга қараганда. Улар ҳар доим сани хоҳлаган юнолишинг бўйича, хоҳлаган саволларинга, хоҳлаган йўлда санга ёрдам бериши мумкин. Яна бир яхши томонларидан бу ерда dunyoni har xil mamlakatlaridan, har xil chetlaridan kelgan studentlar bilan muloqotlar qilish mumkin. Ular bilan yangiliklar bilan almashish mumkin. Ularni kulturasi haqida, tili haqida hamma narsani o'rganish mumkin. Komila Fozilova 3 yil oldin oilasi bilan O'zbekistondan Amerikaga ko'chib keldi. Universitetda ingliz tilidan saboq olmoqda. Komila biz bilan bo'lajak rejalari haqida o'rtoqlashdi. Men kichkinaligimdan beri shu xohlaganman, styuardessa bo'lishni. Endi u yoqda ruxsat berishmagan styuardessa bo'lishga. Endi bu yoqda xudo xolisa styuardessa bo'lmoqchiman. Colorado Heights universitetida qozog'istonlik talabalarni ham uchratdik. Katya hozir ingliz tilini o'rganyapti, keyinchalik bakalavriatga kirmoqchi. Radion Amerikaga kelishdan oldin uzoq o'ylandim, ammo achinmayman. Ko'p do'st, boy tajriba orttiryapman, deydi. Colorado Heights universitetida tahsil olayotgan markaziy osiyolik talabalar bir-biri bilan juda inoq. Bayramlarni bir davrada o'tkazadi, jamoat ishlarida faol. Kimdir o'qishni tugatib vataniga qaytib borishni, kimdir esa Amerikada qolib omadini sinab ko'rishni xohlaydi. Odil Ro'zaliyev, Nasiba Tohir, Colorado shtatining Denver shahridan Amerika ovozi televideniyasi uchun. Colorado shtatidan maxsus reportajlarimizni kelgusi dasturlarimizda davom ettiramiz. Eslatib o'taman, YouTube'dagi kanalimizda Amerikada yashayotgan o'zbeklar, yurtdoshlaringiz hayot haqida bafurja tanishingiz mumkin. Qurg'oqchilik sabab Kaliforniya shtatida suv taqchil. Los-Anjelesdagi katta shaharlarda umuman olganda vaziyat yomon emas, lekin ob-hayotdan foydalanishga cheklovlar qo'yilgan. Suv politsiyasi degan kuch safarbar etilgan. Los-Anjeles suv va energetika agentligi xodimi Rik Silva mahallalarni kezib, suvdan noqonuniy foydalanish hollarini aniqlaydi. Xonadonlar uchun jarima $100, shirkatlarga esa $200. Aksar qonunbuzarlarga tanbeh beriladi va suv iste'molini kamaytirish tavsiya etiladi. Qoida shuki, uy sohiblari manziliga qarab suvdan haftaning muayyan kunlarida foydalanishi mumkin. Ertalab 9dan soat 4 gacha hamda shanba kunlari irrigatsion tizim barcha uchun yopiq. Gazonni haddan ziyod sug'orayotgan, tartib qoidani buzayotganlarni aniqlashga harakat qilamiz. Irrigatsiya uchun juda ko'p suv ishlatilayotgani, qayerda tejash mumkinligini tushuntiramiz, yo'llarini ko'rsatamiz.
Калифорнияның маркезий водисіді фермерлерге жатладыген су мұқтары кескін кәмейген. Қышлақ хожалігіге бұ кәтті зиян келтірады. Лос-Анджелесті суның ярмы, хоулы ва майсызарларге сарфынады. Бұны кәмейтірішнің ілажы бар дейді шахар рәсмейлері. Уй сахыбларыге майсаны юліп тәшіліп, құрақ бардаш өсімліклер екеш тәфсия қылынепті. Отны алып тәшіләсәңгіз, қаражатыны қаплаймыз, квадрат метрге тулаймыз. Бұнда янда шу іш беріоткен көрнады. Айрымлар хоулысыге іссіқ иқылымге мас өсімліклер еке башлаген. Маркези паркта намуна сфатыда мана бұндай ландшафт барпо етілді. Ерті таңден мана бұ қонадан егеларыны без ота қылыш тоғыр емес. Оларге әвәліге қат, соңыры ағақландырыш еолланады. Қанун бұзарлик давам етсі, жарима салынады. Лос-Анджелес су амбарларыда абы хайат хазырчы етерли, ама штатның башқы қысымларыда су сатхы нормадан анче паст. Шахарны су білен тамылуучы Сьерра-Невада тағларыда май айда қар муз адаттагидан 20%-ге кемрақ еді. Калифорния 3 yildan beri qurg'oqchilik changalida. Suvni isrof qilayotganlar, ashaddiy tartib buzarlar uchun jarima miqdori yaqinda $500ga oshirildi. Майкл Салливан, Шохрух Хамро, Вашингтон. Amerika manzaralar ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ko'l va daryolarning ifloslanishi tabiiyki jiddiy muammo. Maryland shtatining Baltimore shahrida bir mahallada o'rnatilgan maxsus charxpalak suvni axlatdan tozalaydi. Baltimore bandargohida g'alati bir qurilma o'rnatilgan. U har yili yog'ingarchilik ketidan daryoga quyiladigan chiqindi va axlatni tozalashga xizmat qiladi. Uni qurishga homiylik qilgan Baltimore sohili hamkorlari nomli tashkilot vakili Adam Lindquistga ko'ra, suvni tozalashning eng yaxshi yo'li shu. Sel yoki yomg'irdan keyin Baltimore bandargohiga ko'p axlat oqib keladi. Ba'zida shu qadar ko'pki, axlat ustida hatto yurish mumkin. Axlat va chiqindi to'planib tepaga ko'tariladi. So'ngra konveyer orqali axlatxonaga tashlanadi. U ham suv ustidagi qayiqda joylashgan. Uni qirg'oqqa tortib chiqarish mumkin. So'ng axlat elektr quvvati olish uchun yoqiladi. Ilgari chiqindini qayiqlarda o'tirgan odamlar to'r bilan yig'ib olar edi. Hozir esa bu ishni charxpalak bajaradi. Charxpalak ixtirochilaridan biri Daniel Chesning aytishicha, yangi moslama yordamida kuniga 45 ming kubometr axlat yig'ish mumkin. Bir parcha axlatni quvish o'rniga suv boshida turib, hammasini bir yo'la yig'ib olamiz. Chase dediki, axlatni chiraklarga tashlamasdan ko'chada qoldirib ketadigan odamlar ko'p. Baklashkalar, plastik idish-tovoqlar, charxpalak daryo suvi zarurat tug'ilganda esa quyosh batareyalari yordamida aylanadi. U suv evaziga ishlaydi, ya'ni daryo oqimi uni harakatga keltiradi yoki biz unga suv quyamiz. Suv parraklarini aylantiradi. Charxpalak yordamida suv sifati ham yaxshilanadi, chunki aylangan suvda kislorod ko'payadi. Bunday moslamalarni daryoning istalgan joyida ishlatish mumkin. Ammo muammoning yechimi charxpalak emas. Haqiqiy yechim charxpalak emas, balki axlat tashlamaslik. Bunga qanday erishish mumkin? Bolalarni shunga o'rgatish kerak. Boshqa mutaxassislar ham shu fikrda. Maqsadimiz charxpalakni ishlatishga chek qo'yish. Albatta, buning uchun odamlar ongini, axloqini o'zgartirish kerak. Agar odamlar qo'ldagi axlatni faqat maxsus chelaklarga tashlasa, charxpalakka hojat qolmaydi. Adam Lindquistga ko'ra, charxpalak yana bir maqsadga erishish imkonini beradi. 2020-yilga borib, bu yerda bemalol cho'milish mumkin bo'ladi. Bugungi dasturimizga shu yerda yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Tomosha qilgan lavhalaringiz haqida fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Siz bilan xayrlashar ekanmiz. Har doimgidek xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik, baraka va faqatgina xush xabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.